Zarar qilmaydi bu. Tekis qilib qo'yamiz. Shu pastki xizmat pastki qismiga Telegram va YouTube kanalimiz nomlari yozilgan yozuvni qo'yamiz. Ehtiyotkorlik bilan bosib qo'yamiz. Play tugmasini bosamiz. Va 40 soniya bo'ldi. Va signalni bergandan so'ng ochamiz. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Hikmatulloh Nabijonov hamda Ahrorjonov Abdulloh. Assalomu alaykum. Chiroyli qilib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarama, telefonga qara. Assalomu alaykum. Dadamni? Dadamni? Obunachilari. Obunachilari. Bugun o'g'lim ikkimiz sizlarga termopress apparatidan qay tarzda foydalanib, sifatli rasm bosish, pechat qilish jarayonini ko'rsatib beramiz. Bundan adashmasam 10 kunlar oldin o'g'limga va'da bergandim, senga yangi futbolka olib, shunga senga o'zingni rasmingni chiqazib beraman deb va har kuni mendan qachon chiqazib berasiz deb so'rayotgandi. Va'dalashsang nima qilamiz? Rasmni qo'yamiz. Termopress apparatidan foydalanish tartibi haqidagi savollarga ham shu videoda javob berib o'taman. O'g'limga yangi kiyim oldik, ana o'sha kiyimga rasm bosish jarayonida. Xo'p, birinchi navbatda termopress apparatimizni qulay joyga o'rnatib olgandan so'ng elektr energiyasiga ulaymiz va o'zidagi yoqib o'chirish knopkasini orqali yoqamiz, shunday signal beradi. Bu apparatni muvaffaqiyatli tarzda ishlash jarayonini boshlab olganimizdan dalolat beradi. Apparatni yoqqanimizdan so'ng o'zi avtomatik tarzda qizishni boshlaydi, harorat ko'tarilishini boshlaydi. Biz ungacha buni soniyalarini 40 soniyaga qo'yib olamiz, ya'ni ishlash vaqtini. Odatda futbolkalar uchun HB hamda sintetika materiallar uchun 40 soniyaga qo'yib qizdirardik 190 gradusga. Endi bu bugungi Abdullohni vadalaskasi qanaqa materialligini bilmadim. To'g'risi hech ham bunaqa materialga rasm bosib ko'rmagandim. Qanaqa chiqadi? Oldindan bunisini bilmayman. Yomon chiqsa, kulmaysizlar degan umiddaman. Mana shu rasmni chiqartirilgan maxsus sublaminatsion qog'oz, sublaminatsion rang orqali chiqarilgan rasm. Mana shu rasmni, mana shu bolani rasmi, menga qara o'g'lim. Dadajon. Dadajon. Shu rasmni shu bola uchun chiqarib beramiz. Termopress apparati kerakli haroratga kelib olguncha apparat bilan sizlarni tanishtirib o'tsam, bu koreyskiy 6tasi birdalik termopress apparati. Vaqtdan unumli foydalanamiz, biroz ma'lumot berib o'taman. Apparatni komplektida kepkalarga va avvalni shunga o'xshagan har xil narsalarga rasm bosadigan nasadkasi chiqadi. Undan keyingisi mana bunday kattakon, oldin bunaqalari hech ham takrorlanmasdi. Xuddi shunday ko'rinishdagi ruchka qalamlarga rasm bosadigan nasadkasi. Termopress 15tasi birdalik apparatda xuddi shuni yarmicha bo'ladi. Ya'ni agar ruchkani butun boshli ruchkani barcha qismiga rasm tushirmoqchi bo'lsangiz, ikkiga bo'lib tushirishingiz kerak. Bunda bir martada tayyor holatga keltirsangiz bo'ladi. Keyingisi bakallar uchun rasm chiqaradigan qo'shimcha nasadkasi. Mana bu shtekerdan Abdulloh degan issiq protsessorga asosiy blokka ulaymiz va bu apparatni ham bu uskuna yordamida to'liq boshqarsak bo'ladi. Keyingi oxirgi ikkita nasadkamiz mana Abdulloh deymaydi, qochib tur. Birinchisi kattaroq o'lchamdagi tarelka tovoqlarga, ikkinchisi kichikroq likopchalarga rasm bosib yozuv yozadi. 40 tegma. Endi qaysi maqsadda tarelka tovoqlarga rasm bosish mumkin degan joyiga, kafe, restoranlarga, masalan, mana shuni tarelka deydigan bo'lsak, yoqimli ishtaha, kafe nomi va yoqimli ishtaha yoki kafening o'zini logotip brendi tushirish mumkin. Kerakli haroratga ham kelishiga oz qoldi. Ungacha rasmimizni kesib turamiz. Yana bir ma'lumot, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda matnlar ham rasm ham teskari holatga keltirib olingan. Buning sababi, agar buni teskari holatga keltirmasdan kiyimga bosadigan bo'lsangiz, kiyimga o'tgandan so'ng teskari holatga kelib qoladi. Iloji boricha chiroyli tartib bilan rasmni o'zining shaklida kesib olamiz.
Birinci rasmimiz tayyor bo'ldi. Endi bunga qo'shimcha qilib YouTube kanalimizni nomi tushirilgan YouTube ham deymiz Instagram kanalimizni yoki Telegram tanlasaymikan. Mayli Telegram tanlay qolamiz. Oq fondagi bo'lgan rasmlarni chekkasini alohida qilib kesib olish shart emas. Baribir bu oq telefon qog'ozi oq bo'lib turgan joylarda kraska yo'q. Oq joyini o'z oqligicha qoldirgan printer. Hozirgi printerlar aqlliku, oldingi printerlarda oq rasmni ham oq kraskani sarflab rasm bosardi. Bu ham tayyor bo'ldi. Xudo xolasa bu materialimizga ham yaxshi tarzda bosadi degan umiddaman. Sababi bunga shubha qilayotganimning sababi bunaqa yumshoq endi yosh bolalarning kiyimlariga yaxshi yumshoq material ishlatiladi-ku. Shuning uchun ham 40 soniya emas. 30 soniya ko'ramiz boshlanishiga. Harorati ham unchalik ko'tarilishi shart emas, mayli. Jarayonni boshladik, sizlarga ham yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman. Birinchi navbatda kerakli joyga qayerga rasm bosilishi kerak bo'lsa, ana o'sha joyni yaxshilab dazmol qilib olishimiz kerak. Dazmol deganda bu alohida xonadonda ishlatiladigan ro'zg'or dazmoli emas, mana shu apparatni o'zida dazmollab olishimiz mumkin. Aytgancha, bu apparat ham sotiladi. Kimga qiziq bo'lsa, Koreyski 6tasi birdalik apparat Telegramdan Tilo Nabiyev deb qidirsangiz, kanalim chiqadi. Kanalimdan esa lichkamni topishingiz mumkin. Dazmollagani unaqa ko'p vaqt kerak emas. 10 yoki 15 soniya tursa, tekis holatga keltirib oladi va barcha matolar dazmol qilinmaydi. G'ijim bo'lmaydigan materiallar ham bor-ku. Mana tekis holatga keltirib oldik va rasmni chiqarilgan tarafini kiyimga qaratib qo'yamiz. Biz nechivo hech narsasi yo'q, oppoq kiyim topib bo'lmadi, shunga yulduzchasi bor ekan, zarar qilmaydi bu. Tekis qilib qo'yamiz. Pastki qismiga Telegram va YouTube kanalimiz nomlari yozilgan yozuvni qo'yamiz. Ehtiyotkorlik bilan bosib qo'yamiz, play tugmasini bosamiz. Natijani kutamiz bu yog'iga va telefonni bu tarafga olaman. Yigirma soniya bo'ldi, 180 gradus deyarli. Mayli tavakkal, nima bo'lsa bo'ldi, buni ham 40 soniya vaqtini kutib turaveramiz. Apparat kimga qiziq bo'lsa, xuddi mana shu apparat sotiladi. Telegram lichkamdan yozishingiz mumkin. Telegram lichkam, Telegram kanalimda bor. Va 40 soniya bo'ldi va signalni bergandan so'ng ochamiz. Xudo xohlasa. Mana tadam. Deyarli rasmlardagi bor rangni kiyimga o'tkazib berdi Koreyski termopress apparatimiz. Mana. Endi mana oddiy tekis material emasda, velvet deyilgan materialmi, mana ko'rinyaptimi? Qanaqaligi? Shunaqa material. Faqat bitta xato qilibmiz. Shuni esimda turgandi, lekin bu xatoni sizlar qilmanglar. Hozir bu rasm kiyimni ikkinchi tarafiga ham o'tib ketgan bo'lishi kerak. Qog'ozlarni ham tayyorlab qo'ygandim qo'yishga, gap bilan bo'lib qo'yish esimdan chiqibdi. Yo'q, unchalik o'tmabdi. Tushundingizmi nima deganimni? Ikkinchi qavatiga ham o'tib ketib qolmaslik uchun rasm qo'ygan joyingizni ichkari qismidan shunga o'xshash rasmdan katta bo'lgan qog'ozni kartonni qo'yib qo'ysangiz, ikkinchi tarafiga o'tib ketmaydi. Mayli, hozir telefonni
stoykasiga qo'yib, yaxshilab tekshirib ko'ramiz. Qani o'tdimi, o'tmaganmi? Ichkari tarafa mana biroz o'tgan. Ko'rinyaptimi? Bu ichki qismi mana. Shakli bor. Agar bu yupqa futbolka bo'lsa, juda ham tiniq bo'lib o'tib qoladi. Shuning uchun orasiga karton qo'yilsa, kartonni qop ketadi orqasiga o'tmasdan. Mana. Yuqorida aytib o'tganimdek, ushbu Thermopress 6 tasi birdalik koreyski apparatimiz sotiladi. Sotib olish uchun Telegramdan murojaat qilishingiz mumkin. Ekranga ham Telegram kanalimni telefon raqamlarimni chiqazib qo'yaman. O'zbekistonni istalgan burchagigacha, ostonangizgacha dastavka qilib beriladi. Dastavka davlat yoki xususiy pochtalar orqali bo'ladi. Mana. Qale. Kim u? Kim u? Abdulrahman. Yo, bu rasmdagi kim? Ayengar, kiydirengdi. Ayengar, endi noyman. Balinatgan bo'lsa, biroz oldingi holatidan boshqa joylaridan sarg'ayibroq qoldi. 40 sekund emas, 30 yoki 25 soniya yetarli ekan bolalarning kiyimlari uchun. Shuni ham inobatga olib qo'yasizlar ish jarayonida. Menga qara, menga qarab turchi. Rahmat demading-ku? Rahmat.